Mana shu 10 minut ichida sizni kayfiyatingizni 100% ko'taraman. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, jigar? Bugun biza kulgili videolarga reaksiya qilib ko'ramiz. Qani, kulamanmi yoki yo'q? Sizlar kulasizlarmi yoki yo'q? Kommentda yozib qoldiringlar, jigarlar. Boshladik unda. Birinchi videoni ko'rishda o'tamiz. Mana birinchi video. Op, op, op. Life is really cheap. Yomon. Ichib ketdimi? Kameraga deydi. GoPro ekan, minus 600 dollar. Ikkinchi video, jigarlar. Reaksiya bilan ko'ramiz. Uh, брат. Turing. Блядь, zo'r yo'l qo'yib. Ancha ishlab shu to'la ishoninglar. Dup yo'l ketdi. Do'ppa ichida hech balo bo'lmay ekan. Bilib olinglar, mana videoni ko'rdinglar. Keyingi video, jigarlar. Okey. Bunday qilyapti, o'pman. Zo'r. Bunday qildida o'zi uchib ketdi orqaga. Keyingi video. Alors, c'est bon la coupe comme ça? C'est bien? Повтор, повтор. Alors, c'est bon la coupe comme ça? C'est bien? Kallam yo'q, qanday ko'raman jinni deyapti. Keyingi video, jigarlar. Quick boss deb. O'sha anshardan kirib, bu yoqdan chiqib qoldi. Dum. Keyingi video, jigarlar. Guys, nanood to, guys. Hi sa mga akong vlog, guys. Hi. Bahay, bahay. Na, hi. Hay, hay. Oh! Taxmin qildim, taxmin qildim. Ko'rdinglarmi? Men to'g'ri chiqyapti, jigarlar. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Bu kulgili emas bu. Bu ayanchli, boshdan. Skateboard yuzishni ko'rsam bo'ladimi so'rayapti. Okey. Uch, uch, uch olsang. O'ylik qilib. Olib ketdi skateboardni. Bu odamga kulgim kelyapti mana. Skateboardda. Hop. Samsung Galaxy Z Flip. The evolution of design. The Evolution Design. Like boss deyapti-ku. Keyingi video. Oh. Kulish kerak emas, buni hali o'zgarli. Kulish kerak emas. Yaxshi emas kulish. Xo'p. Mana olom. Vah. Shundoq o'z turganda mana uncha qilib. U kulish kerak emas, yana aytyapman bunga. Jigarlar, bunga kulish kerak. Qarang, olib ketib qoladi. Shoirlar parta olib ketib qoladi. Javob beraman. Keyingi video. Qanday turdi? Mayli, kulish kerak emas bunaqa videodan. Keyingi video. U i Fo. Dun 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 dun. Tushundinglarmi, qaranglar. Bu tovoyga tashlayapti, tashlamasa ham qo'shiq chiqyapti-da. Shunday oldi do'ppini gitaraga. Dunduru dunduru du du dun. Kuldinglarmi shu videoga? Like bosib qo'yinglar. Keyingi videoga yana. Boshla. Lyustra qimirlayapti. O, o, o. Ne güzel dans etmiş kız. To'xtab, всё. Ishoninglar, men bu videoni davomini bilaman. Qo'shnisini yaragan. Qo'shni, nima qilyapsiz? Devor taqillatdi. Puq ustiga tushgan tom. Bo'ldi. Keyingi video. Ko'ralik, ko'ralik. Voy. Voy. Keyingi video jigarlar. Boshdan, boshdan, boshdan qo'y, it. Ne? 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 Ne ne? Vah be. Kuldinglarmi yo'q? Kulgan like bosmanglar. Nima gap? Dovchan. Qoch deyapti, o'zbekmi? Bechora, bechora, bechora. Va shoirlar umri davomida qaytib yemaydi, qaytib og'ziga olmaydi bu narsani. Agar tirik qolgan bo'lsa, unda. Keyingi video. Chingizda gapini qo'yib yuborish kerak. Alda keyingi video jigarlar. Bechora aytyapti ichida. Xudoga solimsan. Shunchaki kulib qo'ydim. Keyingi video, oxirgi video jigarlar. Billa, kalla yomon ketdi, sho'nglar, sho'nglar. Kalla ketdi Marsga qarab. Bugungi videom shulardan iborat jigarlar. Agar kulgan bo'lsanglar, kommentariyada qaysi video kuldinglar, o'sha yozib qo'yinglar va like bosib obuna bo'lish ham albatta esdan chiqmasin. Da jigarlar, keyingi videoni kutib qolinglar. Keyingi video ancha masshtabliroq bo'ladi degan umiddaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.